Qaysi oylar muqaddasdir? Ularni islomdagi o'rni qanday? Alloh taolo oylarni yaratdi va ulardan o'zi xohlagan xususiyatli, fazilatli amallar bilan to'la oylarni ajratib ko'rsatdi va ulardan to'rttasini tanlab oldi. Bular Rajab, Zulqa'da, Zulhijja va Muharramdir. İbn Abbas radhiyallahu anhuma aytadilar. Ya'ni shu oylardagi qilgan gunohni yoki solih amalni ajrini katta qildi. Rajab oyi esa shunday oylardan biri bo'lib, unda musulmon kishi harom qilingan ishlarga tushib qolishdan ehtiyot bo'lishligi kerak va ko'p xayrli ishlar qilishligi kerak. Bu oyda yana ehtiyot bo'ladigan va ko'pchilik xatoga yo'l qo'yadigan narsalardan biri rag'oyib namozi deb ataladigan namozni belgilashdir. Imom Navoviy aytadilar: "Bu bid'atlarning qabihidir va qaytarilgan munkar ishlarning eng ashaddiysidir. Hamda roza tutishni 27-chi kuni qilib ajratish va shu kecha Isro va Mi'roj kechasi deb da'vo qilib nishonlash." Hafiz ibn Hajar aytadilar: "Uning alohida roza tutish haqida, alohida qiyom turish haqida menga rivoyatlardan birontasi kelmagan." Ya'ni bu hujjat bo'ladigan sahih hadis deb. Demak, musulmon kishi Alloh taologa u shar'iy qonun qilib chiqargan narsa bilan ibodat qilishligi kerak va bid'at hamda shar'iy qonun buzarlikdan yiroq bo'lishligi kerak. Alloh taolo aytadi: "Bu mening to'g'ri yo'limdir. Bas, unga ergashing va boshqa yo'llarga ergashmang. Bas, sizni uning yo'lidan adashtirmasinlar. Mana shu sizga qilgan amrki, shoyat taqvo qilsang."